mazaliligidan voy dod devoradigan gulxonimlarni tayyorlaymiz. Ishimizni bismillah deb boshlab, idishimizga bir piyola suv yoki suv, bir dona tuxum, bir choy qoshiq tuz va keragicha yumshoqqina xamir bo'lguncha unlarimizni solib olib, xamirlarimizni tindirgani olib qo'yamiz. Bu orada nachinkasini tayyorlab olamiz. Maydigina qilib to'g'ralgan piyoz, kartoshka, go'sht va sabzi, dumba yog'ini ham to'g'rab olamiz. Qaytgancha sabzi solish o'zingizning xohishingizga bog'liq. Ana endi tabga ko'ra tuz va ziravorlarni solib olib, nachinkamizni tayyorlab olamiz. Bu orada tina bo'lgan xamirlarimizni yupqagina qilib unlab yoyib olamiz. Xamir yoyishda sizlarga asosiy sirni bo'lishaman. Qancha xamiringiz yaxshi tingan bo'lsa, shunga qarab xamir yoyishingiz ham tezlashadi va yupqagina qilib bemalol yoyib tashlaysizlar. Yoyib olingan xamirimiz ustiga o'simlik moyidan surib olib, xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib bo'laklarga bo'lib, chiroyli qilib qiymalarni, nachinkalarni solib olib, chiroyli qilib to'kib olamiz. Xuddi gul shaklida. Ana endi suvi qaynab turgan mantiq qosqonlarimiz ustiga terib olib, taxminan 40-50 minut davomida gazni tagini pasaytirib pishirib olamiz. Va xohishga ko'ra zirvagini ham tayyorlab olamiz. Men piyoz, bolgarskiy, pomidor va chesnoklarni solib tayyorlab oldim. Gul xonimchalarimiz tayyor bo'lgach, ko'ra ustini sariyog'laymiz va qalampirlardan sepib qo'yamiz. Qarabsizki, juda ham sochni ishtahochar bo'lib, mazali taomimiz ham tayyor bo'ladi. O'zi ham duo oladigan retseptlardan biri bo'ldi. Hammangizga yoqimli ishtaha.